Assalomu alaykum, hurmatli xushvaqt ko'rsatuv ijodkorlari. Ko'rsatuvingizni muntazam ravishda tomosha qilib boramiz. Biz so'ragan, biz izlagan san'atkorlarni topishda sizlarga quvvat tilaymiz. Farg'onalik san'atkor, el suygan xonanda Ubaydulla Aliyevni bir necha marotaba sizlarga murojaat qilib so'ragan edik. Negadir deb so'roqlar qo'yib qo'yishibdi. Jumladan shu mazmundagi maktublarni juda ham ko'p yo'llashadi va deyarli hamma maktublarda mualliflar o'zlarini hayotidagi bir muhim xotiralar bilan bog'liq bo'lgan xalqaro tilda bir sog'inch nostalji deyishadi-yu, sog'inchi bilan o'zlarini ruhiyati bilan bog'liq bo'lgan san'atkorlarni ko'p izlashadi. Va biz ularni topishda davom etamiz, harakat qilamiz. Chunki bu biz uchun zavq, bu biz uchun ijod va shu ijod bizni hayotimizni mukammallashtiradi, quvonch-shodliklarimiz bardavom bo'ladi. Demak, bugun nihoyatda faraxtamiz, ya'ni sizlar bilan ko'rishyapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sog'omon bormisizlar? Ko'rishayotganimizdan mamnundamiz. Demak, yana bir bor garchi allaqachon sezdingiz, siz xushvaqtni ko'ryapsiz, ta'kidlab o'tamiz. Mahalla telekanaldamiz. Bizga murojaat qilayotgan muxlislarimiz bor ekanligi biz uchun faxr, biz uchun mas'uliyat. Demak, hozirgina o'qigan maktubimizda so'ralgan san'atkorni va nihoyat topdik. El suygan san'atkor o'z davrida chiroyli qo'shiqlar kuylab, xalq qalbidan joy olgan Ubaydulla Aliyev bugun bizni mehmonimiz. Marhamat. Sochin latif tangu Beni sozanda etsenchi Mushin keksimga joyla Chinay ohimni bersenchi Uyin pardalarin bir gul kulsanchi mani dardimga zor yig'lama mani zavqimga kulsanchi Sen bulup set paralar tanım.
savur yüzge saçırsan ki burun sağ çin latiften bu beni sağ zende etsen ki Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz. Har gal biz uchun aziz bo'lgan insonlarni ko'rganimda shu O'zbekiston xalq shoiri Normurod Narzullayev bitta jumlasi esimga tushadi. Sizni ko'rgan ko'zlarimdan aylanay deb qo'yardi. Normurod aka yaxshi odamlarni ko'rsa. Xush kelibsiz. Omonmisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Tomoshabinlar ko'p izlashdi, ko'p so'rashdi. Nimagadir siz topolmadik. Nimagadir ekranlarga chiqqingiz kelmay qoldimi yo boshqa bir sababi bormi? Yo, hech qanday sabab yo'q. Ham yo yaxshi. Endi biz juda bir o'sha davrlarda bilmadim, har kuni ham chiqib teleekranda nima bo'lganmiz. Keyinchalik shu keyin ijod sekin-sekin ijodlar oldingidan qancha ko'p bo'lsa, bitta ikkita shu ijodlarni yo'lga qo'yib endi yana niyatda bor, xudo xolasa. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Keyin yana yangi narsalarni bir nima qilaman. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Demak, farg'onaliksiz, Farg'onada tug'ilib katta bo'lgansiz, ulg'aygansiz, san'atkorlar oilasida onangiz, otangiz ham ijodda bo'lishgan. Men birinchi institutim bu Farg'ona politexnik instituti. Birinchi buni bitirib, keyin rahmatli Ikrom akam Bo'ronovni armiya xizmatiga Bo'ronovni xizmat qilganman. Harbiy qismda Ikromjon Bo'ronov. Ikromjon Bo'ronov. Toshkentda demak. Toshkentda xizmat qilganman. Xo'sh, keyin mana shu taklif qilishdi. Qirguli qishlog'imiz, qishloqchamiz bor hali. Farg'onada, shunda Biqinida. Biqinida zavodlar, o'sha nima ishlar, nimalar bor. Shu yerda bir ansambl tashkil qilsangiz. 77-yetmish yilda oxirida kirib 78-yetmish yilda shu qir gullari degan ashula raqs ansambl tashkil qilib shuni xalq unvonlarini olib ansambl xalq unvoniga sazovor bo'luvdi. Sazovor bo'lgan juda ko'p tadbirlarda juda ko'p o'sha paytda ittifoq tadbirlarida ko'p qatnashgan chet ellarga ko'p safar bo'lgan o'sha safarlarda bo'lganmiz hammasida. Keyin yana bir manga aytishdiki, mana filarmoniya ochildi, endi filarmoniyaga o'tasiz deb filarmoniyaga man taklif qilishdi, u yoqqa o'tdim. Mana qarang, siz teng kursantatkorlar, bizni ko'rsatuvimiz qahramonlar, aksariyat hammasi o'sha davrda ijodkorlarni chorlaymiz, hammasida yarli bir xil bo'ladida. O'sha davrda jonli efirlar kunda kunora televizorga chiqishgan, xalq yaxshi ko'rgan, endi o'rganganda o'sha davrlarni qo'msaydi, lekin endi ular nimagadir ekranlarda kam. Bu muammo bormi bironta yo? Yo'q, muammo yo'q, hech qachon. Onam yosh o'tib ketganlar, 40 yoshda o'tib ketganlar. O'zbekiston xalq artistikasi Hafizaxon Ibrohimov. Dadam ham yosh o'tib ketdilar 60 dan keyin O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan Muhammadvali Aliyev. Endi bularda o'sha Alis batta jigab bo'ldi, qondan o'tarkan bari. Qondan o'tgan. Qonni o'tib shuncha ta'siri bo'lib, bo'lmasa men o'zi elektr muhandisman, elektrik muhandislik bitirdim. Shu keyin u 86 yilda madaniyat san'at o'sha hozir madaniyat san'at institutini sirtdan o'qigan. Sirtdan o'qiganman. Endi menimcha bilmadim, fikrim san'atni asl ijodni maktabi yo'qda, o'zi beriladi. U texnika universitetida o'qiymizmi yoki fizkultura yo'nalishida o'qiymizmi? Agar yuragida ijod bo'lsa, bu o'zini ko'rsatadi. Mana ko'rishdik, sizni topganimizdan xursandmiz. Endi bugun ko'rsatuvimizda hali bir nechta qo'shiqlar ham aytib berasiz. Bugun ko'rsatuvimiz to'laqonli bo'lsin uchun xush vaqtda ko'p so'raladi-da, men maktub bilan boshladim. So'ralgan ijodkorlarimiz ko'p. Hozir yana bir xalqimiz so'ragan aktyor Ergash Mo'minovni taklif etganmiz. Ijozat va guldiroq olqishlar bilan davramizga chorlasak. Keling. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Aktyor deb tanishtirdingiz. To'g'ri, mana xalqimiz aktyor deb biladi. Aslida men o'zi rejissyorman, o'zimni sekin reklama qilib qo'yay. Aslida faoliyatim rejissyorlik. Serial, kinolar ijod qilamiz. Endi bu aktyorlik shu yoshlikdan bir havas, talabalik davrimdan shu taklifli bo'lgani uchun ha, Masxaravoz, Abdullajon va shunga o'xshagan filmlarda rolni ijro etganmiz va xalqqa aktyorni muhrlanib qolganmiz. Va o'sha davrda men afsuslanmayman.
Ma o'zimni juda ham baxtiyor deb his qilaman. Chunki shunaqa darg'a darg'a O'zbek film kinostudiyasida kino tasmalarga, plyonkalarga bu arxivli narsalarga suratga tushib qolganmiz va xalqni ko'nglidan, yuragidan o'rin olgan ekanman. Men juda xursandman va o'zimizni xalqimizga ta'zim, rahmat deyman. Salomat bo'ling. Xalqimiz suygan, sog'ingan kino aktyor, kino rejissyor Ergash Mo'minov. Xalqimiz ko'rdingiz, sizni yaxshi ko'rib qolganda shuncha so'rashadi. Xush vaqtda asllar so'raydiki, so'rayapti, nimaga ko'rinmayapti, nimaga ko'rinmayapti. Bugun kinolarda kammisiz yo boshqa sohadamisiz? Yo, men asosan rejissyorlik. Asosan rejissyorlik. Mana to'g'risi hozir o'sha yo, bor, ssenariylar bor, yaxshi ssenariylar bor. Asosan faoliyatim rejissyorlikda O'zbek telefilm muassasida ijod qilamiz, o'sha yerda seriallar olamiz. Ya'ni 20 seriya, 30 seriya, 50 seriya shu seriallarni o'zimizning milliy serial kompaniyani zakazi bo'yicha ijod qilamiz. Buyurtmasi bo'yicha. Juda ham yaxshi. Qarang, o'ynagan rollaringiz men tarixda qoldi, zo'r fikrda aytdingiz, oltin xazinada qoldi. Boz ustiga bu filmlar oddiy kamerada emas, lentalarga olingan. Lenta bu mahobat. Bu juda zo'r gap. O'sha Abdullajon, Masqarabos, o'sha davrdagi partnyorlaringiz bilan hozir ko'rishib turasizmi? Ha, ko'rishib turaman. U davrdagi ko'p bor partnyorlar hozir mening aktyorlarim, ya'ni shu o'zimiz seriallarimga taklif qilib va ular bilan ijodiy faoliyatni syomka maydonchasida davom ettiramiz. Yaxshi, o'sha filmda ijro etilgan qo'shiqni bugun juda ko'pchilik kuylashadi. Munosabatingiz qanaqa? Men juda xursandman. Bu o'zi bir mana bir hazil qilib Instagramda bu shu qo'shiqni mashinada bir zerkalimda etib qo'ygan joyimda ba'zi bir odamlar bu Kozim Qayumovni qo'shig'i deb yozishdi kommentariyda, lekin men tushuntirish berdim, yo'q yo'q, bu kinoni qo'shig'ini Kozim akam aytganlar. Bu kino uchun aytganlar va u uchun endi kino mablag' ozgina berganda ularga. Chunki ular misol uchun keyin undan keyin aytmadilar o'zlari hech qayerda. Yoshlar aytib ketdi ko'plar. Ko'pchilik aytib ketdi, albatta mualliflardan ruxsat olib aytishgan ular. Va o'sham bilan yana ham xalqni kinoni eslatib qo'yishdi. Kinoni hayoti uzaydi. Kinoni hayoti uzayib, yana ham xalq o'sha kinoni eslab, yana ham bu kino ommalashib ketdi. Juda ham soz. Keling, biz ham mana shu fursatdan foydalanib, bizni vakolatimizdan foydalanib, o'sha kinoni umrini yana ham uzoqroq, yana ham xushvaqt qilaylik. Xalq so'zi xalq musiqasi. Xalq ijro etadi. Makon, makon. Mazza qildik. O'zingiz ham mazza qildingizmi? Mazza qildim. Ajoyib. Salomat bo'ling. Qadrli do'stlar, mazza qilyapsizlarmi ekran qarshisida? Siz xushvaqtni tomosha qilyapsiz. Yana bir bor ta'kidlaymiz, ko'rsatuvimiz hamkori Keng Makon, xushvaqt efirda. Bizda yana mehmon bor. Habib Oxunova juda qisqa umr kechirgan ekanlar. Lekin hayot o'tgan kunlar bilan emas, uni mazmuni bilan o'lchanar ekanda. 30 yil yashabami? 100 yil yashagan odamdan ko'ra ko'proq yashash mumkin ekan, yoki mana 51 yoshda o'tgan ekan Habibxonova, lekin o'zidan ming yilliklarga teng bo'lgan qo'shiqlar qoldirgan, bir-biridan go'zal, barno yigit, allani o'zi qanaqa tarix va hokazo. Shu mazmunda bugun biz hozir ustoz san'atkorimizni izdoshlaridan mehmon taklif etgandik, Namangandan Muhabbatxon Yo'ldoshova Habibxonovani yo'lida ijod qilar ekanlar, birgalikda ijodlaridan bahramand bo'lamiz hozir. Marhamat. Olam aro yurtlarning eng a'losi, ona yurtim husnini men shaytosin, baxtiyorlar muhabbatim qozon sana, shudur baxtim shudur qalbim mana. Bahtiyar
Muhabbat Khan salamat bo'ling. Xush kelibsiz. Nihoyatda ustozni ovozini eslatdingiz hozir. Ha, bobam juda ham bir haliga gullagan vaqtlarda men ko'rishganman, chunki juda ham qiziqqanimdan shu viloyat teatriga kelib men ha bobam o'ynagan rollarni tomosha qilishni yaxshi ko'radim. Ayniqsa ha bobam ko'proq shu qahramonlar roli, mana boshqa qahramonlarda o'ynagan. Boshqa qahramonlarda Tohir Zuhroda Zuhro rolini o'ynadilar. Nurxonda ayniqsa Nurxonni o'ynaganlarida ular o'sha ariyalarni aytganlarida shunaqa bir sel bo'lib oqardim. Shunaqa yaxshi ko'rardim. O'sha paytlarda kelib yurardim shu viloyat teatrimizga. Men o'zi Namangan viloyatini Nanay degan bir tog'i tagiga joylashgan bir so'lim bir qishloqda dunyoga kelganman. Mana shu joyga kelib mana shu viloyat san'atkorlari konsert berishdi yozgi klubimizda. Shunda shunaqa chiroyli Habobam oshnoliging degan qo'shiqni ijro qilganlar. Erkin Xolmirzayev musiqa. Oshnoligingda Mutabar mehriga yo'li ifati ziboliging guldayin noziki bog'li gül bilen oshnoliging gülge kim irmas oshi shuhrati tanhaliging guldayin noziki bog'li har gül bilen oshnoliging har gül bilen oshnoliging rahmat. Allah rahmat qilgan bo'lsin. Allah rahmat qilsin. Men suhbatlashmaganman, ko'rishganman. Ammo Tursunoy Mamedova bilan ham Kamoliddin akam rahmatli Habib Sadullayev hammasi bilan ko'rsatuvlar davomida ko'rishib suhbatlashganman. Albatta ular menga endigina ijodni boshlagan yosh go'dakka qaraganda qarashgan, men esa ularga nihoyatda katta havas va mehr bilan qaraganman. Shuning uchun o'sha qalbimda mehr saqlanib qolgan. Jumladan Habiba Xonova hozir shu yo'lda chiqqan milliy an'anaviy ijrochilikda hamma san'atkorlar, hamma xonanda qizlarimiz Habiba Xonova qo'shiqlarini chiroyli qilib kuylashadi. Menimcha, ubadlarga mana shu qo'shiqlar qaysi xonanda kuylasa ham chiroyli chiqishi nazarimda qo'shiqning yaxshiligidan bo'lsa kerak, a? Albatta, bu shunaqa bir she'rlar ham juda o'zini nimasida yozilgan, keyin musiqasi ham shu, keyin bu aytilgan narsa juda yurakdan aytilganligi uchun avvalambor ashula odamni o'ziga yoqish kerakda. Agar bir ashula o'ziga yoqmasa xalqqa yoqmaydi. Shundayku, lekin shunday san'atkorlar bor, ularni qo'shig'i o'ziga ham butun dunyoga yoqadida. Mana Sherali Jo'rayev qo'shiqlari ham o'shani aytibman. O'sha qaray, mana Habiba opamni hamma qo'shiqlari bir-biridan chiroyli. Habiba Xonovani eshitsam sel bo'lamanda. Boshqacha yurakdik berishganda hammasiga birdek maza qila olmayman.
hammadan birdek rohatlana olmayman. Endi nima qilasan endi? Qalb, ko'ngil, hay bobam qo'shiqlari men gar shunaqa ekan. Mayli. Davom etamiz qadrli do'stlar. Siz xushvaqtni tomosha qilyapsiz. Mehmonlarimiz ajoyib. Bugun to'laqonli bo'lsin uchun yana bir so'ralgan san'atkorimiz bor. Suroy xonim Qosimova kelganlar. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Soruyorlar çok, savallarımız ondan çok, lakin bu şey benim hoşuma ait görmesiniz. Bu neydi avvalam? Merhamet. Sizge sayda buldum yar, kilip kilip. Sizde ada buldum yar, kilip kilip. Sevdim sana, güzel degen, siz emas mı? Sözüşürün, kandı asal, biz emas mı? Dostlar devam etmemiz. Ben yani kursatımız to'laqonli bo'ldi. Biz xushvaqtamiz, hamkorimiz keng makon. Siz mahalla telekanalini ixtiyor etgansiz. Ubadlarga yana bir bor xush kelibsiz. Bugun chiroyli ayyom, ijodlar, imkoniyatlar davri. Hozir yoshda ham ahamiyati yo'q va hokazo imkoniyatlar ko'paygan, studiyalar ko'paygan. Qo'shiqlar yozyapsizmi? Yangi asarlar yozyapsizmi? Albatta. Hali ko'pchilikka eshitmagan qo'shiqlar bor. Şularda bir hani cisse saykallaş gerek. Saykallar pen halka
Taqdim etamiz. Bir vaqtlar kuylaganingiz ommalashgan, omadli qo'shiqlaringizni yoshlar ham kuylashyapti. Bu ananaviy savol. Albatta, albatta. Chunki sizning munosabatingiz qanaqa bo'lyapti? Sizdan so'rayapdim. Ukalarimiz bor, o'sha maqomda ishlashadi. Albatta telefon qilishib, usta aytsak bo'ladi. Aytinglar, bemalol. Faqat so'zini buzmasdan, musiqasini boshqa qilmasdan aytsalaring, nima deganda xalqning qulog'ida qolgan. Ha, aytishdi, yaxshi, xursand bo'ldim. Qizg'anish bo'lmaydimi shunchaki? Yo'q, yo'q. Judayam yaxshi. Yo'q. Demak, qizg'anish bo'lmagan san'atkorimizdan o'sha asl ijroni bir so'ramoqchiman. Tomosha qil, tomosha qil, marhamat. Birlikda tinglaymiz do'stlar, o'sha qadrdon davo. O'zbekiston Respublikasi hamda Qozog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ubaydulla Aliyev do'stlar. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Go'zal navo, go'zal, chiroyli, qadrdon navoda, qadrdon. Odamlar tinglab eng yaxshi paytlarni eslaydi. Xush vaqti xush bo'ladi. Shu bilan xush vaqt davom etadi do'stlar. Yana bir bor Muhabbatxonga yuzlanmoqchiman. Endi jub-jub qilib ijro bo'ladi-da bugun. Qana qo'shiq aytib berasiz? Ustoz san'atkorlarimiz qo'shiqlaridan Tavakkal Qodirov ijro qilgan Hasratda dog'man qo'shig'ini ijro qilib bermoqchiman. Bir mazur katil
Katta rahmat. Salomat bo'ling. O'lmas asar, chiroyli navo. Endi Tavakkal Qodirovning ham qo'shiqlari nihoyatda go'zal, betakror. Siz ustani ko'rgansiz. Hatto Tavakkal Qodirov sizni ota-onalaringiz bilan aka-ukadek bo'lishgan. Albatta, biz ulardan ko'p yo'llarda o'rgandik. Ko'p qo'shiqlarini aytib yurdik oldin. Aytmoqchimanki, bunaqa bir san'atkorlar endi hadib kelolmaydi, lekin hozirda ham bor, o'zimizda yoshlar bor. Mana yaxshi chiqishyapti, juda xursandman. Juda xursandman, ovozli yigitlar. Xudo xolasa yana shularni bir ustozlarni bir nimasini davom ettiradigan san'atkorlar ko'payishadi. Rahmat katta, salomat bo'ling. O'tganlarni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Surayyo qiz, har gal sizga bo'lgan san'atingizga bo'lgan mehrim, hurmatim tufayli katta ustozlar bilan birgalikda taklif qilamiz sizni. Har gal ustozlarni ko'rib, sizga ham bu katta darsda qarang, mana hozir. Albatta. Hozir ham shunaqa jarayon kechyapti. Men hozir albatta ancha xotiralarimizni uyg'otdingiz. Ustozni ko'rdik anchadan buyon. Biz o'sha tomosha qildi. Meni amakim, o'sha meni otamni ukalari, jiyanlari, aynan sizdan dars olganlar, Rafiqjon aka, Dadaboyev, ular ham ko'p ijro qilardilar. Kichkinagina paytimda uyimizda borib, biz voy dirdikda eshitardik. Ular ham Tavakkal akaning shogirdlari, sizning shogirdlaringiz bo'lishgan va biz ham sizlarga havas qilib, mana shu san'atga kirib kelganmiz. Qaynab yuribmiz, qo'limizdan kelgan. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Hozir men Surayxondan yana bir qo'shiq so'ramoqchiman. O'zlari endi hamma muxlislar yaxshimiz. Muhtaram ustozimizdan, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Qozog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ubayd akamdan yana bir qo'shiq so'ramoqchiman. Hozirlarim yo'llaringda zor giryon kelarmisan? Yuzlarim yo'llaringda zor giryon kelarmisan? Dildorsiz ne ham qilsin tanda jon kelarmisan? Dildorsiz ne ham qilsin tanda jon kelarmisan? Bu tashnalab tashnadim, bu oshiqda kun bilgan. Tashnalab tashnadin, bu oshiqda ko'ngilga jon ato qila bilmish zarafshon kelarmisan? Jon ato qila bilmish zarafshon kelarmisan? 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 Kelarmisan?
Aferin, aferin, katta rahmat. Dostlar, fırsat ölçüldü. Bu davranı yakullagim kemeydi, lekin telekanalda bizi ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan fırsatlar nihoyasiga yaqinlashyapti. Shu bois bizni tinglab tomosha qilganingiz uchun minnatdorchilik bildirib, aziz mehmonlarimizga kelganingiz uchun rahmat demoqchiman. Vodlaka sog' bo'ling. Ijoddan to'xtamang. Bizi eshiklarimiz har doim ochiq. Siz kabi ustozlar shu hammangiz uchun ham. Qobatxon, Surayxon, Ergash bir gap aytib ketmasam bo'lmaydi. Shu yana biz rejissyorimiz qanaqadir bir aktyorligimiz ham bor. To'g'risini aytaman, bu yerda bir maroq oldim, qanaqadir ruhan dam oldim. Haqiqatan ham bu bir maza ekan bu. Katta rahmat sizlarga, boringlarga shukr. Baraka topinglar. Rahmat. Shu milliy ruh, milliy ijod, milliy fikr. Ha shu shundan qo'ymasin. Bilinmaski qanday qaydan qolmiş faqat rasmlarda eski dostlar, eski dostlar. Hayol vayo tushlar kabi uchib ketgan qushlar kabi suvga cho'kkan toshlar kabi eski dostlar, eski dostlar. Hayol vayo tushlar kabi uchib ketgan qushlar kabi suvga cho'kkan toshlar kabi eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar. Salomat bo'linglar. Hamma narsani yangisi, lekin do'stlarni eskisi yaxshi. Ko'rishguncha omon bo'ling. Omon bo'ling.